Xo'p do'stlar, barchaga assalomu alaykum. Samarqand mashina bozoridamiz. Kobaltlar qatorida. Iloji boricha Kobaltlardan chiroyli qilib bitta video tayyorlashga harakat qilamiz. Videoga bitta-bitta like bosib, kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Like bosish, obuna bo'lish mutlaqo bepul. Bular 2019 Cobalt bor ekan. Orqa eshigida пятно si bor ekan. Qolgan joylari toza deyishdi. Gazi bor, konditsioneri bor, ABSi bor, hamma yog'i bor, avtomat. Falon holati. Eski. O'ziniki родной. Bismillah. Salon holatini ko'rinishi. Qancha yurganda aka bu? 247 780 kilometr yuribdi. Motor ходовой aka? To'g'ri. Nechi ekan aka? 19. Puli. Краска. Orqasi ham bunaqa bo'lar ekanda, метровка. Qancha yurgan? Mana orqasi. Mana gazi. Запаска si. Aka, bitta narxini aytib ketingchi. 9300. 9300 kelishamizmi? Bozor savdo qilmadimi aka? Qildi. Qanchaga? 8,4. 9 dan pastga ketadi, xudo xohlasa. Nomerni aytib qo'yingchi aka. 94lik 281 Xo'p. 98 58. 98 58 ga do'stlar aloqa chiqasizlar. Qayerdiki aka mashina? Samarqand Payariq. Bozoringiz bersin aka. Xo'p, 20-yil ekan akalar. Mana gilos rangliklarimiz бордовый. Ko'rinishi mana bunaqa qisqacha yangi ballonlar taqib qo'yishibdi. Ravon. Aka, bu Ravonda, to'g'rimi? Ha, Ravon bu haligi Rossiyadan qaytgan Ravoncha. Eksport bo'lganlari. Yevroda, yevro. Ha, краска si qanday aka? Краска si toza, Toza. Пробег 48 ming. 48 ming. Top toza. O'zini halol yurgani. Keldi. Mexanika. Narxini necha so'rayapsiz aka? Endi bozor, o'tgan bozor 8,5 nasiya qilishdi-da. 8700 deyapman. Keldi. Nasiyaga bermadim 8. Faqat naqdga ekan, to'g'rimi? Nomeringizni aytib qo'ying. 93lik 236 51 00. 100. Orqasi метровка bo'ladi, oldi Ha. Elektronik. Ha, orqa. Keldi. Bozoringiz bersin aka. Ha, o'rtoqlar, qiziq bo'lsa aloqaga chiqib qo'yaverasizlar. 2015 bor ekan akalar, Cobalt 588 ming yurgan oq mexanika. Ha, ko'rinishi. Xo'p. Mana kapotlarning uchlarida mana bunaqa chaqalari bor. Ko'rinishlari konditsionerlik, metanlik, xo'p, ABSlik. Balon holati mana. Pol, polik. Краска si qanday aka buni? Bitta крыло uchastka bor. Крыло dan qolgan joyi toza. Toza. Narxi nechi pul aka? Buni bo'lsa 6,5 ming bo'lsa beramiz. Taqalgani. 6500. Motor ходовой, Zo'ri bor. Muammosi yo'q, ha, xudo xohlasa. Nomerni aytib qo'ying aka. Hı? Telefon nomeri. 94lik 240 44 64. 44 64. Qayerdiki aka mashina bu? Payariq Chelakdik. Payariq Chelak. Ha. Orqalari. Savdo qilishdimi aka, bermaganingiz bo'ldimi? Savdo qilib ketyapti, jazmam bor. Qanchaga bermadingiz sir bo'lmasa? 6200 ga bermay turibdi. 6,2 gacha chiqdi. Bo'ladi. Faqat naqdgami aka yoki aksiya variant qilib Kelishamiz. Kelishaveramizmi? Bozoringiz bersin aka. Sizdanmi aka bu? Ko'rsatib ketsak bo'ladimi reklamaga? Yo'q, sotib oldim aka. Oldingizmi? Qanchaga oldingiz? 5700. 5700. Nechinchi yil ekan? 2013. Краска sichi aka? Toza dedimi? Yurgani qancha ekan? Ha, salom holat. 262 ming ekanda yurgani. Mexanika monitor. 260 ming. Ha. Tagidan shamol o'tib tursin aka. 5000 qancha dedingiz? 5700 ga olishibdi akalar. 20-yil bor ekan do'stlar, mexanika. Balon holati mana. Xo'p. Metan gazlari bor, motor holatini ko'rinishi. Xo'p, мокрый deylarmidi bu? 99 ming ekan, 100 ming bo'libdi почти. Ko'rinishlar, salon holatini, чехол полик, hamma yog'i bor. Qayerdagi ekan mashina? Pastdarg'om Juma. Dokumentlar shu yerda bitaveradi, to'g'rimi? Bo'ldi aka. Краска si aka? Родной, буфер ga kiradi. Ha, top toza. Muammo yo'q. Qo'yilgan, to'rtta yangi balon qo'yilgan. Metan gazlik, to'rtta yangi balon qo'yilgan. Xo'p. Narxi nechi pul dedingiz? 8,5. 8500, kelishamiz. Bozor savdo qildimi aka bermaganimiz? 8200 ga bermayman. 8 3 gacha chiqdimi? 200 gacha. 8200 gacha. Gap yo'q. O'zi kelib qolibdi. Nomerni aytib qo'yingchi aka. 90lik. 90lik. 601. 601. 95 76. 95 76 ga do'stlar aloqa chiqasizlar. Aka, tirikchilikmi yoki o'zingiznikimi? Tirikchilikka, gap yo'q. Faqat naqdga yoki variant, nasiya savdo, naqdga bor. Gap yo'q. Bozoringiz bersin. Do'stlar aloqaga chiqasizlar. Boyagi. Запаска. Gazi. Navbatdagi akalar 22 yili bor ekan. Мокрый. Bunaqa gazlari bilan bo'ladi, metan gazlik ko'rinishlari. Balon holatlari ham yaxshi ekan mana. Aka, mana motorist qaytib ekan. Mana mashina beton. 96 ming ekan aka yurgan. 96 ming yurgan. Ko'rinishlari, чехол, полик, hamma yog'i bor. Motor ходовой aka. Zo'r, zo'r. Motor ходовой lar Yo'q. zo'ra, ishi yo'q, tayyor xudo xohlasa. Краска sichi aka? Arxa bagaj bilan крыло si. Ha, orqa bagaj, крыло. Bu yoqlarni ishlatib qo'ygansiz, hamma круиз контроль, hamma yog'i ishlaydi. Monitorlari tayyor. Narxini necha pul qilib beramiz aka buni? 9000. 9000, kelishamiz hozir. To'g'ri, 9000, kelishadigan joyi bor ekan. Nomerni eslatib aytib qo'ying aka bitta. 99lik. 522. 522. 86 95. 86 95 ga do'stlar aloqa chiqaverasizlar. Kamchilik yo'q, olasizlar, minasizlar. Aka, bozoringiz bersin. 9000 kam bor ekan aka. 22 ekan. Ne aka? Orqa tomonlarini ko'rinishi. Mana gazi. Xo'p akalar, navbatdagisi. Aka, bu Midnight a? Midnight 25-yil ko'rinishlari, motor holati. Necha ekan buni? Hamma yog'i bor mana. Gazlari ham o'rnatib tayyor qilib qo'yilgan ekan. Salon holatini ko'rinishi. Salon holati. 66 511 kilometr bitta mashina. Tabletka propan do'stlar. Краска si bormi aka shu joyida? Ha, qolgan joyi родной. Propanmi, gazi? Narxi nechi bo'ladi shu? 10 400 aka. 10 400, kelishamiz ha. Ходовой, motor zo'ra xudo xohlasa. Nomeringiz aka? 99lik. 99. 131. 131. 40 03. 40 03 ga do'stlar aloqa chiqaverasiz. Aka, bozoringiz bersin. Xo'p, 2014 Cobalt bor ekan akalar. Ikkinchi pozitsiya, konditsionerlik. Metan gazlik, ABSlik, hamma yog'i bor. Balon holatini ko'rinishi. Salon holati. Чехол, полик, hamma yog'i bor. 118 772 kilometr yuribdi. Magnitofon, hamma yog'i bor. Orqa tomonlar. Yurgani kelmagan lekin. Tirikchilikmi? Yurgani o'ziniki aka, kam ekan yiliga nisbatan. Краска si qanday ekan? Краска si toza. Narxi? Narxini 7000 so'rayapmiz. 7000. Savdosi bor. Savdosi bor. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 91lik. 91. 314 314 03 03 55. 55 ga do'stlar, aloqa chiqaverasizlar. Kraskasi toza. Motor ходовой zo'r, xudo xohlasa. Motor ходовой. Xo'p, 2013 avtomat bor ekan, akalar. Kraskasi qanday, aka? Kraskasi, aka, detallarda bor, удар kaltak yo'q. Ha, detallari o'ziniki, to'g'rimi? Ha, Almashmagan. Удар kaltagi yo'q. Gaz qo'yilmagan umuman, aka. Konditsioner, ABS, hamma yog'i. Narsasi ishlaydi. Akkumulyatorim Akkumulyator ham yangi. Balon holati ham zo'r mana. Qancha yurdi, aka? 145. Yurgani zo'r ekan. 145 ming yurgan ko'rinishda. Narxi necha so'rayapsiz, aka, buni? Narxini 6800 debman, savdosi bor. 6800, kelishadigan joyi bor. Ha, ko'rsatib ketamiz, aka, ochiq. Ha, savdo qilishmadimi, aka, bozor? 6300 ga berman. Olti uchga chiqdi, ha? Qo'shilsa ketadi, xudo xohlasa. Shumka bo'lgan ekan, zapaskalari bor ekan. Nomeringizni aytib qo'yingchi, aka. 91lik 91 545 545 25 05. 25 05 ga aloqa chiqaverasiz. Qayerda, aka, mashina? Toshkentdan olganman, Aha. o'zim yerda. Samarqanddan, to'g'rimi? Moshincha zo'r lekin. Dokument bitaveradi shu yerda. Ha, o'sha yerda gen ham chiqadi, оформить ham bo'ladi. Mana do'st. Sarsongarchilik bo'lmaydi. Kerak yo'q. Bozoringiz bersin, aka. Faqat naqdgami, aka? Faqat naqdga.